videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz agar kanalda mehmon bo'lsangiz albatta kanalga obuna bo'ling salom muxlislar ushbu video masunlar haqidagi 25 ta qiziqarli faktlar haqida masunlar bilan bog'liq ko'pgina afsonalar tarqalgan global jidomaslik fitnadan boshlab marosimli qotillik haqida qabrni qonga belovchi dahshatli hikoyalargacha birinchi fakt 5 millionga yaqin masonlar masonlik butun dunyo bo'yicha turli shakllarda mavjud hammasi bo'lib dunyoda 5 millionga yaqin masonlar mavjud shu jumladan buyuk britaniyada 480 yuz mingga yaqin va aqshda 2 milliondan ortiq ikkinchi fakt masonlar sirlimi yoki sirli emasmi keng tarqalgan fikrlardan o'laroq masonlar jamiyati sirli jamiyat hisoblanmaydi mason odamlarga mason ekanligi haqida bemalol aytishi mumkin biroq ularga o'z ordeni sirini oshkor qilish mumkin emas uchinchi fakt 1717 yilning 24 iyuni masonlik hodisa sifatida 1717 yilning 24 iyunida buyuk london lo'jasiga ga asos solingan kunda paydo bo'lgan 4 fakt axloq do'stlik qardosh sevgi Masonlar ramzidagi tasvirlangan ish qurollari orden vakillarining axloq do'stlik va birodarlik sevgisini bildiradi 5 fakt Ramzning kelib chiqishi aytilishicha masonlar o'z ramzlaridan birodarlik maxfiyligi uchun foydalanishadi lekin aslida masonlikda ramzlardan foydalanishning sababi jamiyatda ayni shakllanish davrida uning ko'pgina vakillari o'qishni bilmaganlar 6 fakt kvadrat va kompas eng eski masonlik ramzi kvadrat va kompas shuningdek u eng keng tarqalgan masonlik ramzi hisoblanadi ammo uning aniq ma'nosi turli mamlakatlarda turlicha 7 fakt masonlar lojasi odamlar jamoati masonlar lojasi bu odamlar jamoati shunchalik bino nomi emas har bir loja buyuk lojadan sertifikat olishi kerak bo'ladi lekin bundan so'ng ular asosan o'z öz o'zini boshqaraveradi shuningdek majlislarni olib borish uchun muayyan marosimlar mavjud emas ular har bir lojada o'ziga xosdir sakkizinchi fakt ateist demak mason emas ateist mason bo'la olmaydi birinchi talab shuki jamiyatning salohiyatli a'zolari qanday bo'lmasin buyuk kuch borligiga ishonishlari lozim to'qqizinchi fakt masonlikning ikkita tarmog'i masonlikning ikkita tarmog'i bor birlashgan buyuk angliya lo'jasiga bo'ysunadigan muntazam tarmoq va fransiyaning buyuk sharqiga bo'ysunadigan liberal tarmoq o'ninchi fakt sirli belgilar masonlik odatda bir birlarini turlicha sirli belgilar yordamida qutlashadi shu bilan birga masonlar timsoli bor uzuklar turli xildagi ko'krak nishonlari taqishadi va hatto ba'zida shunday atalmiş masonlik qo'l siqish bilan ham almashadilar 11 birinchi fakt andres brevik norvegiyada ikki yilda bir qator qotilliklarni amalga oshirgan andres breyvik ham masonlar oilasidan edi 12 ikkinchi fakt yolg'on guvohlik berishga buyruq berildi masonlar agar sudlanuvchi aybdor bo'lsayu ammo uning ordeni bo'yicha qardoshi bo'lsa ular sudda rostgo'y guvohlik bera olmaydi ular bu rostgo'y guvohlik emasligini tan olishadi biroq birodarlikda o'z oila a'zosini himoya qilmaslik katta gunoh sanaladi o'n uchinchi fakt masonlarda yagona rahbar yo'q masonlar bu mahalliy buyuk lojaga bo'ysunuvchi ko'pgina tashkilotlarga a'zo bo'lgan ko'pgina insonlar birodarlikning na birorta a'zosi na birorta tashkilot butun masonlik yuzidan gapira olmaydi bu faqatgina buyuk lojaga ruxsat berilgan o'n to'rtinchi fakt ozodlik haykali olamga mashhur ozodlik haykalini yaratgan friderik Bartoldi ham mason bo'lgan 15 beshinchi fakt qo'l siqishlar va parollar hozirgi kunda masonlik bilan bog'liq bo'lgan sirli qo'l siqishlar va parollar avvallari masonlar bir birlarini tanib olishlari uchun ular tomonidan qo'llanilgan bu jamiyat sirini saqlanishi uchun juda muhim ro'lni egallagan 16 oltinchi fakt oy modulining uchuvchisi astronavt baz Aldrin, texasdagi Clear Lake nomer 1417 to'rt lodjiyaning a'zosi edi shuningdek u Apollo 11 missiyasida oy modulining uchuvchisi ham edi 17 yettinchi fakt yekaterina babington kafedra yekaterina babington masonlik sirlaridan xabardor bo'lishni shunchalik xohlardiki kentukkidagi lojada bo'lib o'tadigan uchrashuvlar davomida kafedra ichida yashirinib o'tirib kuzatgan va bu hol bir yil davom etgan uni topganlaridan keyin bir oy asrlikda saqlaganlar o'n sakkizinchi fakt eng taniqli masonlar charlz darvin mark tven uinston cherchill dj edgar guer benjamin franklin hamda aqshning birinchi prezidenti va asoschisi jorj vashington hammalari masonlardan bo'lishgan o'n to'qqizinchi fakt illyuminatlar va franko masonlar fitnachilar nazariyasi tarafdorlari franko masonlarni illyuminatlar bilan bog'lashadi shunga qaramasdan bu dargumon eshitiladi chunki illyuminatlar butunlay sirli jamiyat shu darajada sirliki ko'pchilik odamlar bugunda bu jamiyat umuman yo'q deb bilishadi shu vaqtning o'zida masonlar ushbu jamiyat a'zolari ekanliklarini ochiqchasiga aytishlari mumkin 20 fakt millatchilar masonlarni yo'q qilishgan gitler masonlar yahudiylar tashkiloti deb o'ylardi shuning uchun natsist rejimida u tomonidan sakson mingdan ikki yuz minggacha masonlar o'ldirilgan yigirma birinchi fakt aqshdagi jinsiy tengsizlik masonlikning amerikali ko'rinishida tashkilotga kirish ayollar uchun taqiqlangan shu vaqtning o'zida yevropada ayollarni u yerga qabul qilishga. 22 ikkinchi fakt quyoshga ibodat quyoshga ibodat qilish boshqa sirli jamiyatlardagi kabi masonlikning asosi hisoblanadi 23 uchinchi fakt chikagodagi masullik ibodatxonasi dunyodagi eng baland bino 1892 yilda qurilgan illinois shtati chikagodagi masonlar ibodatxonasi o'sha zamonda dunyodagi eng baland bino hisoblangan unda 22 ikkita qavat mavjud bo'lgan 24 to'rtinchi fakt masonlar urushda amerika fuqarolar urushi paytida bir birida masonlarni tanigan dushmanlik armiyalari askarlari bir biriga yordam berishadi va hayotlarini qutqarishardi hatto urush vaqtida ham masonlarning birodarlikka sadoqatlari hech qayerga yo'qolmagan